Madine! Madine! Ha? Bor ko'ynagimni olib chiq. Alishtirib ketaman. Yana kim bilan janjallashdingiz? Nima bu ahvol? Ko'ynagimni olib chiq. Tezroq bo'la qol. Kelyapman. Men. Har kuni shu ahvol. Nimaga bu yo'lmagan? Bola bilan bo'lib vaqtim bo'lmadi hali yoshga. Qachon sani o'zi vaqting bo'lgan? Ha? Qachon? Hech qachon bo'lmagan. Bo'lmaydi ham. Sen kimsen manga gap qaytaradi. Qo'ying, og'riyapti. Sardor aka! Sani bu yerdan ildizingni qurdim. Men kelguncha qorayni ham ko'rmay. Tushundingmi? Ahmoq. Sardor aka! Jonimga tegdi, hamma. Jonimga tegdi. Bilmadim. Holim bo'lmayapti. Tomog'im og'riyapti. Ha. Isib ketib, muzlay-muzlay suvlarni ichgansiz. Muzqaymoqni ko'proq yeb qo'ygansiz, ha? Shundaymi? Shunaqa bo'lsa kerak. Voy bolajonim, o'zingizlarni ehtiyot qilmaysizlar-da. Sizgachi qani? Issiq zambar. Sizga hozir shifobaxsh ichimlik tayyorlab beraman. Ichib olib bitta uxlasangiz, hech narsa ko'rmaganday bo'lasiz. Hay Roziyaxon qizim. Labbi buvijon. Nega qarang? Labbi. Bolajonim, ichkariga kirsangiz, patnis ustida imbir, asal, u bu narsalarni tayyorlab qo'yganman-a. Bitta piyozchani artib olib keling. Ha, bitta stakanda iliq suv olib chiqing, choynak bor. Ha, bo'ladi. Hozir sizga shifobaxsh ichimlik tayyorlab beraman. Ichib bitta uxlasangiz, hech narsa ko'rmaganday bo'lasiz. Ana buja. Olib keling. Ana. Piyozni qirg'ichdan o'tkazib olamiz. Bu piyoz hamma narsaga davo. Piyozni ko'proq yeyish kerak. Inson organizmidagi o'sha yomon bakteriyalarni o'ldiradi-da bu bola. Bujonni tayyorlayapsiz? Opangizga dorivor ichimlik tayyorlayapman. Ana. Piyoz suvini solamiz. Imbir solamiz. Bular og'zini yoping bolajonim. Buni ichsangiz darrov issig'ingizni tushiradi. Tomog'ingizdagi bakteriyalarni o'ldiradi. Immunitet ko'tariladi.
Mana buni ichasiz, foydasini tezda bilasiz. Xo'p, bo'ladi. Endi shamollasam, bir shundan tayyorlab ichvaraman. Ana. Siz shamollaydimi? Kezmi, o'zingizmi? Darro men bor yo'q. Shuni qilib ichvorsangiz yaxshi bo'lasiz. Bularni olib yig'ishtiring. Ey, bo'linglar. Bir dam olib chiqing. Keyin kutubxonaga boramiz. Asal qizim, chiroyli lolachalar bor buni. Buni kiyib qayerga boramiz, qizim? Bog'chaga boramiz, ha? Menga qarang-chi. Nima xafasiz? Nima xafasiz? Oyi, qachon ketamiz? Asal, uyimizdamiz-ku. Mana shu bizaniki. Oyi, yo'q, uyga keting, uyga keting, uyga. Jonim qizim. Uyga endi bormaymiz-da. Chunki mana shu uy biz uyimiz bo'ldi. Birga maza qilib yashaymiz. Menga qarachi, xafa bo'lmang, xo'p? Ketamiz, boramiz, boramiz. Boramizmi? Oyi, sizlar o'ylagandek Sardor akam yomon odam emas. Qizim, Sardor akani kim yomon deyapti? Biz yomonlayotgan joyimiz yo'q. Faqat sen bizni fikrimizni tushunmayapsan xolos. Ha, unda muammo nimada? Nega ularga qarshilik qilyapsizlar bo'lmasa? Hech kim qarshilik qilayotgani yo'q. Faqat shu. Seni qanday qilib bilmagan, tanimagan joyimizga qo'sh qo'llab berib yuboramiz. Uning ustiga uzoq joy bo'lsa. Oyi. Iltimos. Men faqatgina uli bilan baxtli bo'laman. Axir bir-birimizga yoqsak, juda ham bir-birimizni qattiq hurmat qilsak, shuni o'zi yetarli emasmi, oyi? Qizim, men-ku unchalik norozi emasman. Ammo lekin dadangni bilasan-ku. Ushlagan joyini qo'yib yubormaydi qaysarligini. Oy, jon oy. Dadamni siz ko'ndiring, men sizga ishonaman. Ko'ndirib bering. Aytyapman-ku, men faqat Sardor akam bilan baxtli bo'la olaman, boshqa hech kim bilmadim, qizim. Bo'ldi qal. Bilmadim. Onasi qalay? Sochlari senga yoqdimi? Ko'rdingmi, juda ham bamani insonlar. Ha. Juda ham ajoyib dadasi sezilib turibdi. Quda bo'lsangiz, shunday kishilar bilan bo'lsangiz quda. Albatta, albatta. Yigit ham juda ham aqlli, xushli yigit. Bir necha yillardan beri meni qo'l ostimda ishlaydi. Eng muhimi hayotini nuldan boshlab o'zini o'zi tiklayapti. Juda ham yaxshi yigit. Mustaqil yigit. To'g'ri dadasi. Ota-onasini o'zini tutishidan, madaniyatidan ko'rinib turibdi hammasi bilinib. Xo'p, onasi. Qisqasi, bu oila yigit menga ma'qul. Bu qizing nima deyapti? Nima ham derdi? Yana haligi yigitni. Ey. Nimalar deyapsan? Qanaqa yigit? Bu gaplarni yig'ishtirgin. Joy chiqsa, tekinga bergin degan maqol bor. A men seni qizingni baxtini o'ylayapman-ku, onasi. A yomon joyga uzatayapmanmi? O'zing ko'rding-ku, tagli tugli yaxshi oila. A yigitni ham o'zim aytayapman-ku, ko'rganman sinovimdan o'tgan deyapman. Menga ham juda ham yoqdi dadasi, lekin nima qilay? Tushunmayapti. Qisqasi, qizing bilan yaxshilab gaplashgin, shundaymi? Ko'p gapni ko'paytirmasin. Ota-ona hech qachon farzandiga yomonlik ravo ko'rmaydi.
yigit menga ma'qul. Siz tushundim dadas. Xo'p. Bo'pti. Xo'p. Hali kecha gaplashamiz. Xo'p, mayli. Ishlaringiz bo'lsin. Assalomu alaykum, bujon. Va alaykum assalom. Ancha tuzalib qoldingizmi? Ha. Yaxshimisan? Ha. Choylar ichib oldingmi? Ha, kecha tamlab ichganman. Biz ham choylarimiz ichib oldik. Darrov kiyininglar bolam. Bugun kutubxonaga boramiz degandik-ku. Ha, kutubxonaga bormoqchi edik-ku. Bujon, men hech qachon kutubxonaga bormaganman. Faqatgina maktabimizdagiga kirganman. Ana, bugun sizlarga bolalar kutubxonasini ko'rsatib qo'yaman, keyin o'zingizlar borib kelaverasizlar. Bo'la qolinglar. Bo'la qolinglar, bolam. Ham bo'ladi, bujon. Taro kelib chiqinglar. Ay bolajonlarim, ey. Ha, albatta qudajon. Bo'ldi, siz nima desangiz shu. Men hammasiga roziman. Nasib bo'lsa ko'rishganimizda fotiha to'yini, nikoh kunini gaplashib olamiz. Xo'p bo'ladi. Xo'p, xo'p. Rahmat, xo'p. Ha, Bobirjon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bobirjon. Marhabo, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ha, bu tinchlikmi? Ha. Nevaralarimni olib bir sayr qilaylik, chiqdik. Undan keyin bularni bir bolalar kutubxonasiga olib boray. Juda yaxshi, Bobajon. Juda yaxshi qiz. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Ichlar yaxshimi? Xudoga shukr. Sizga bir ajoyib yangiligim bor. Xo'sh. Nasib bo'lsa to'y boshlab qo'ydim. Iya, xayrli bo'lsin, yaxshi bo'pti-da. Aytganingiz kelsin. Xudo xolasa to'y kuni aniq bo'lishi bilan birinchi bo'lib sizga qo'ng'iroq qilaman. O'zingiz nasib bo'lsa to'yimda bosh bo'ling. Mayli, mayli. Ilohim to'y bo'lsin. Hammaning uyida xayrli, yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Bobirjon, sog' bo'ling. So'rab qo'ying uydagilarni. Mayli, yoshlar baxtli bo'lsin. Yuringlar. Sog' bo'ling. So'rab qo'ying. Xo'p, xo'p, rahmat, xo'p. Hali to'y qilishmoqchi edim, Adina. Ha, afsuski shunaqa. Yigit nima ish qilar ekan? Dadam bilan ishlaydi. Dadang bilan ishlasa, demak dadangga ma'qul. Shunga seni majburlayaptim? Senga esa farqi yo'q bo'lsa kerak. Nimaga unaqa deysiz, Sardor aka? Agar farqi bo'lmaganda hozir kelib sizning yoningizda o'tirgan bo'larmidim? Menda ishini tayini yo'q, bir so'm puli yo'q, kuyovi kimga kerak bu? Bir hisobdan to'g'ri qilishadi. Bilasanmi, Madina, men bolalar uyida katta bo'lganman. Bu dunyoda hech kimim yo'q. Ustiga-ustak to'y qilishga sharoitim ham yo'q. Seni baribir qo'yishmaydi. Unaqa demang. Meni ko'ndirish olmaydi. Men faqat sizni deyman. So'zingni qaytmaysan? Unda nimadir qilishimiz kerak. Xo'sh, nima qilsak bo'ladi? Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Mana aytdingiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat.
Bu bizni Respublika bolalar kutubxonasi, ko'rib turganingizdek. Ha, tanishtiringchi. Bizni bolalar kutubxonamizda o'zbek adabiy ijodkorlarining noyob namoyandalarining asarlari bor. Bularga Oybekning kitoblarini ko'rishimiz mumkin. Muhammad Yusuf. Bu kutubxonamizning bu qismi ko'proq kattalar uchun mo'ljallanganligi uchun shunaqa kitoblarimiz bor. Lekin kutubxonamizni boshqa hududlarga o'tsak, bolajonlar uchun bag'ishlangan juda ham noyob va qiziqarli kitoblar topishingiz mumkin. Mening mana juda ham kitobga qiziqqan ikkita nevaram bor. Juda ham yaxshi. Sabona bonu, Roziya bonu. Shularni olib keldim. Shularni o'smirlarga mos kitoblaringizdan ko'rsating. Albatta, juda ham ko'p unaqa turdagi kitoblarimiz bor. Marhamat, bu tarafga ketamiz. Bobijon, kela qoling. Mana bu hududimiz bizni. Aynan yoshlar va o'smirlar uchun mo'ljallangan o'zbek tilidagi kitoblarni topishimiz mumkin. O'sha bolalarning juda ham sevib o'qiydigan Jonna Ketrolingning Harry Potter asarlarini yoki bo'lmasa o'zbek adabiyotining namoyandalaridan, ya'ni aynan bolajonlar uchun namoyandalardan Xudoyber To'xtaboyevning bir-biridan qiziqarli kitoblarini topishimiz mumkin. Voy, bu kitobini men o'qimagan ekanman. Qiz bolaga tosh otmaydigan kitoblari bor ekan. Biz yoshligimizda Sariq devni minib degan kitoblar, yana bir qaysidir kitoblarni o'qigandik. Xudoyber To'xtaboyev juda ham qiziq yozadilar-da. Albatta. Sizlar o'qigan kitoblar ham bor ekan bu yerda, bolam. Xem bu jamma quyoshli tong degan kitobni o'qidim. Mana shu bolani. Juda ham yaxshi, barakalla. Voy, qanday yaxshi. Mana endi kutubxonaga a'zo bo'lasizlar. Mana kelib, mana oping, ismingiz nima edi? Ozoda. Ozodaxondan so'rasanglar, istagan kitobingizni topib beradi. Meni bir narsa qiziqtiryapti, Ozodaxon. Bu yerda mana ekranlarda o'tirishibdi. Keyin yana ekranlar ko'ray. Bu yerda nima ko'rsatadi? Bu ekranlarimizda biz 0 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan bolajonlar uchun aynan o'qishni, hali yozishni to'liq bilmaydigan bolajonlar shaxmat, shashka kabi aqlni charxlaydigan o'yinlardan foydalanishi uchun qo'yilgandir. Qarang, o'zidan katta akasi opasi bilan birga kelib o'ynab turadi, u kitobini o'qiydi. Undan keyin shu kutubxonaga a'zo bo'ladi keyinchalik, to'g'rimi? Xuddi shunday. Qarang, qiziqtirish. Qanday chiroyli yo'llarni o'ylab topishibdi. Mana bu yerda kitoblarni qarang. Voy, kitob ko'pirgan bu yerda. Oyi, oyijon. Oyi, axir eshiting, sizga gap bo'ldi dedim. Iltimos, o'tiring, xo'p, gapimni eshiting. Nima deysan? Eshitmayapsiz. Nima deysan? Iltimos. Nima? Oyijon, iltimos, o'zimni taqdirimni o'zim hal qilishimga ruxsat beringlar, iltimos. Qarang, ha. Biz seni shu paytgacha eshitdik. Tushundik. Lekin to'g'ri kelmaydi. Bir narsani tushun qizim. Bizni aytganimizni qilsang, hech ham kam bo'lmaysan. Mana meni aytdi deysan, xo'p de. Oyim. Kichkina narsa so'rayapman-ku, oyijon sizdan. Qanaqa kichkina narsa? Bu nima deganing? Bo'ldi, qil qaysarlik qilmasdan. Axir men yashayman, sizlar yashamaysizlar-ku. Oyi, nima qildi o'zimga qo'yib bersanglar? Voy, dag'dag'alaringdan o'rgila. Nima bu baqirish? Kechiring. Iltimos, dadamga tushuntiring, oyi, iltimos. Iltimos. Bo'ldi, hammasi bo'ladi. Aytganimiz qilasan, tamom. Xo'p, bo'ldi, voz kech. Kech qay. Madina. Madina dedim. Tavba qildim. Qayerga ketib qolding? Madina? Qayer? Dada, oyi. Men baxtim bilan ketdim. Kechiringlar.
Nima gap bu? Ey ahmoq xotin, o'y qizinga tushuntirmaganmiding? Nimalar qilyapti o'zi? Men qudalarning oldida qanaqa odam bo'ldim? Bu nima deganingiz dadas? Nima qilay? Qancha tushuntirishimga qaramang. Qizingiz o'zingizga o'xshagan qaysar bo'lsa. Xudo, sharmanda bo'ldim, sharmanda bo'ldim. Mahalla kuy oldida do'stlarim oldida qanaqa odam bo'ldim? Men qanaqa ko'chaga chiqaman endi? Ey xudo, farzandni sinamagin ekan. Menga qara. Yaxshilab eshitib olgin. Bugundan boshlab meni bunaqa qizim yo'q. Voy, tavba qildim. Shundaymi? Ikkinchi marta bu uyga qadamini qo'ymasin. Qizini qor va zinhor bu gaplaringizga qaramang, tavba qildim. Eshit. Agar shunga kiradigan bo'lsa Dadasi, iltimos, shaytonga qo'y bering. Bo'ldi, gap yo'q, kelmasin. Yo'q mening unaqa qizim. Voy, tavba qildim deng, dadasi, bu nima deganingiz? O'z qizingiz, tuqqan qizingiz bo'lsa. Shaytonga qo'y bering, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Ah, qizim. Men seni shu niyatlarda katta qildim. Sendan umid qilganmidim shularni. Axir. Eh, qizim. Nimalar qilib qo'yding? Ah, Xudoyim, onani yaratmagin ekan. Voy, Xudoyim, men nima qilaman? Eh, Xudoyim. Har bir bandani o'ziga insof bersin ekan. Sardor aka. Sardor aka, turing. Voy, turing, uxlayverasizmi? Choy tayyor bo'ldi. Uyqum kelgandan keyin uxlayveraman da, san nima ishing bor? Tong yotdi axir. Nimadir qiling, ish toping, bunaqa yotavermaysiz-ku. Ertalabdan yana boshladingmi? Bo'ling, tezroq bo'ling. Ne, to'xta. Ana uchinchi yemda narsa bor, olib ber. Qaysi birda endi? Shumi? Nima bu? Voy, o'lay! Yana o'g'irladingizmi, Sardor aka? Ha? Aqlmang shu ishingizni deb ming marta aytdim axir, qamalib ketasiz. Keyin biz nima qilamiz qizimiz bilan? Aqlli bo'lib ketibsan. Nima qilay? Ayt, nima qilay? Seni qanday boqay? Xo'p, halol boqsa ham bo'ladi. Ko'cha to'la ish-ku. Erkak kishi siz qidirsangiz bo'ladi-ku, Sardor aka? Nima bu? Men bundan keyin sizni harom luqmangizni yemayman, aytib qo'ying. Bunaqa harom ish bilan bizani boqmang, kerak emas. Kasofat uradi ertaga. Nima? Harom luqma? Mani topib kelganim hali senga harom luqma bo'lib qoldi. Xudo. Qanaqa tushunmagan odamsiz, Sardor aka? Harom bu nima? Halol ishlayapsizmi?
kimdir uyini quritayapsiz bor, kimdir chilqillatayapsiz, kimdir o'tiryapsiz. Bu narsaga sen sababchisan. Meni olib keting. Hammasiga roziman degan senmiding? Hammaman. Lekin bizani bu yo'l bilan boqing demaganman hech qachon sizga. Iltimos sizdan Sardor aka qayting bu yo'lingizni olib borib bering kimdan olgan bo'lsangiz ham. Nima deb bobo? Sizni tilingizni o'g'irlab qo'ydim. Uzr deb bobor beraymi? Qayerda ko'rgansan o'g'irlangan narsani qaytarib olib bergan? Siz o'g'irsiz. Men sizdan or qilaman. Eshitdingizmi? Or qilaman. Agar bu ishingizni yo'qotmasangiz, tashlamasangiz, siz bilan yashamayman. Qandoq tushunsangiz, shundoq tushuning. Nima? Nimani? Sen hali mandan or qiladigan. Nima qilyapti? Sen hali mandan or qiladigan bo'lib qolding. Qo'y boring. Yo'qotyapsiz, qo'y bor. Yo'qot. Yo'qo! Oy, onası. Oy boşum. Ha, dadasa tinchlik. Nima bo'ldi? Boshim aylanib. Yomon bo'lib ketyapti. Qani o'tiring, o'tiring. Zo'rga keldim. Qayeri zo'r yapti? Bilmayman, boshim og'riyapti, qattiq og'riyapti. Boshim og'riyapti? Ha. Oy. Hozir shoshmaychi, davlingizni o'lchaylik, chiqing. Tezroq o'lchagin, tez bo'lgin. Hozir, hozir. Ey xudo. O'tgan safarga degan qon bosimimiz ko'tarildimi ekan? Bilmadim, bilmadim. Kelinchi? Qanday kelganimni bilmayman. Qattiq og'riyapsizmi? Qani, o'lcha. Hozir dadasi shoshmang. Gapirsangiz tez-tez. Hozir, hozir dadasi. Voy. Tavba qildim. Bir narsa sizga birdan bo'lsa-da. To'xtang. Nechaga? Dadasi. Yana qon bosimiz ko'tarilib ketibdi. Voy, aytsang-chi, nechaga necha ekan? 180 ga 130. A? Yana ko'tarilib ketibdi o'tgan yilga deb. Obbo. Siz dorilarim tugagan. Shuna choy ichib turing. Men shunda dorixonaga chiqib keling. Xo'p, borib kel, borib kel. Men. Olay. Voy, voy, yuragim. Olay. Mazam qochyapti menda. Voy. Voy. Voy, dadasi. Voy, voy, dadasi. Dadasi. Dadasi, o'ziga keling. O'ziga keling, iltimos. Meni qo'rqitmang. Voy, xudoyim, endi nima qilaman? Voy, kim bor? Kim bor? Voy, dadasi, tur. Tura qoling. Voy, o'lmasam, hozir. Madinam. Xo'p. Chevarligini tutib ketdim. Xorma. Ovqatga masala olib keldim. Ovqat qil. O'lga deb ochma. Men u harom topgan pullaringizdan olib kelgan narsalaringizdan ovqat ham qilmayman, yemayman. Shu paytgacha indamasdan yegandingki non ko'r. Endi bilib qoldingmi o'g'irlik nimaligini? Halol bilan haromni farqiga boradigan bo'lib qoldi. Shu paytgacha qayerda edi? Men sizga yana bir marta aytaman. Bu ishingizni yo bas qiling, yoki men ketaman. Oxirgi gapim shu sizga.
Yaxşı. Unda hozir ket. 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 To'rt tarafga qil. Yo'qol. Yo'qol. Topib kelganimga shukr qilmaysanmi? Sallan deb qilayman kishi ishchi. Oyijon, assalomu alaykum. Madinamisan? Ha, menman. Madinaman. Qizingizman. Shu paytgacha qo'ng'irog'im qilmading. Holingni deb xabar olmading. Dadang o'lganidan keyin kelishga oyog'ing ham yetmadi. Oyi, nimalar deyapsiz? Nima bo'ldi dadamga? Dada dema. Ovozing kuchsiz sen. Dadang sen o'tirding. Eshityapsanmi? Eshityapsan? Sen o'tirding dadangni. Menga qara. Agar mana shu uyga qadamingni bossang, mendan qattiq xafa bo'lasan. Yuzingni ko'rishni istamayman. Eshityapsanmi? Uyga kelma. Qorangni ham ko'rishni istamayman. Sendan nafratlanaman. Nima? Dadam? Qadirdon mahallam ko'chalari. Seni qanchalar sog'indim. Ketganimdan so'ng bu yerlarga necha marotaba kelib qaytib ketganimga faqat sen guvohsan. Bechora dadam. Mendan norizo bo'lib dunyodan o'tdilar. Men noshud farzandingizni kechiring dadajon. Xato qildim. Behisob pushaymonman dada. Madinamisiz? Va alaykum assalom bolajonim. Yaxshimisiz? Ha? Tinchlikmi? Baxtli yashab ketdingizmi? Dadam. Ha. Boburjonni ham berib qo'ydik qizim. Alloh rahmatiga olsin. Dadangiz yaxshi odam edi. Bechora dadam. Eshitdim bobojon. Nega janozasiga kelmadingiz? Eshitmadim. Qachon Allohga omonat topshirganlarini bilmay qoldim. Bobojon. Voy bolajonim. Hoksor. Yaxshi odamdi, rahmatli dadangiz. Sizni uydan chiqib ketganingizni ko'tara olmay qaddi bukilib qoldi. A sizdan bir kechirim so'rab mundoq kelmadingiz. Qancha nasihat qildim. Lekin yuragiga qattiq olgan ekanmi? Bu musibatni ko'tara olmadi. Xudo rahmat qilsin. Nima qilyapsiz hozir? Yaxshimisiz? Hayotingiz yaxshimi? Baxtlimisiz? Baxt qaroqmi? Voy. Baxtli emasman. Bu nima deganingiz qizim? Yonini olib
sevib zebalagan erim o'g'ri chiqdi. Bizani o'g'rilik bilan boqdi shu paytgacha. O'g'rilik qilib pul topishini bilmasdim. To'g'ri yo'lga yuring desam, meni urib ko'chaga kaltaklab haydab yubordi. Men unaqa harom pul topadigan odam bilan yashamayman bu jon. Bukrini go'r tuzatadi deydilar. Qancha qilma tarbiyat, it bo'lur, eshak bo'lur, asloki bo'lmas odamiy degan ekan donishmandlar. Ketib yaxshi qilibsiz. Harom luqmani baribir javobi bor-da qizim. To'g'ri aytasiz. Boradigan joyingiz bormi qizim? Hozircha bitta uyda ijara yashab turibman. Menga qarang, Madinajon. Yuring biznikiga. O'tirib bafurja gaplashib olamiz. Yuring bola. O'zi nima qilishim bilmay sizdan maslahat olgani kelyapti-dim. Voy bolajonim, juda to'g'ri qilibsiz-da. Yuring, yuring. Yur qizim, voy asalim katta bo'lib qopti-da qizingizam. Voy. Ha qizim, assalomu alaykum, ma'rifat bo'l. Va alaykum bolam, yaxshi dam oldinglarmi? Nima gap? Ha? Yaxshi dam olganimiz ham burnimizdan chiqdi. Nima bo'ldi? Umrimni kuydirdi. Yana erim o'g'irlik bilan qo'lga tushibdi. Ertaga ichki ishlarga soat 9 ga chaqiryapti. Qo'lga tushibdimi? Jinoyat qilgan odam jazosini topishi kerak. Bobur hazratlari aytgan-ku, har kimki yomon bo'lsa, jazo topg'usidir. Bu kechdi. Ancha yilga qamalib ketadi-yu. Biz nima qilamiz? Choy ichasizmi? Yo'q, yo'q, choy ichdim, o'zingiz ichinglar. Menga qarang. Bugun onangiz ko'rgan boramiz. Oyimnimi? Ha. Yo'q, xohlamasalarchi o'tgan galgidek uydan quvib soladilar. Unday demang, qizim. Xohlaydi. Har qanday ona farzandini sog'inadi, xatosini kechiradi. Siz men bilan birga boring. Keyin hammasini tushunib olasiz. Xo'p, men bilan birga borasiz. Boramizmi, bolam? Ana, borar ekanmiz. Cho'lan ichib olgan bo'lsanglar, ketdik. Hozirmi? Ha. Yuringiz. Bor. Hay Kumushxon. Kelaveringlar, kel. Uydamisiz? Kumushxon. Kumushxon. Voy, ma'rifat bo'l. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, oyi. Buni nega olib keldingiz? Meni bunaqa qizim yo'q. Yo'q, yo'q. Ayting hozir ko'zimni ko'rinmasin. Chiqib ketsam uydan. Yo'q, yo'q, o'zingizni bosing. Jon qizim, bunda o'tir. Bunda o'tiring. Yo'q. Keling, qizim, keling, bunda o'tiring. Gapga quloq solingiz. Og'ir bosiq yaxshi qizsiz. Qo'y keling. O'rgilay. Qizingiz kechirim so'rab keldi, bolam. Buva. Otasining tirikligida kelmagan. Otasi o'lganda keladimi? Meni bunday qizim yo'q. Men buni o'ziga ham aytganman. Ayting. Ko'zimdan yo'qolsin. Shaytonga hay bering jonim, qizim. Bu dunyoga hammamiz omonatmiz. Bugun bor odam ertaga yo'q. Keling, kechiring shu qizingizni. Qizingiz yoshlik qilibdi. Shugina guduratni qo'ying qizim. Kechiring, onasiz-ku axir. Oyijon, kechiring meni. Baxt qaroshur peshona qizingizni kechiring oyijon. Baxt qaroshur peshona. Nega endi? Baxting uchun bizdan voz kechib ketganding-ku?
بختلی مسته کمش خان بختلی مست آنه بالسله شنقدی؟ یرشیله آنه اینو آنه اینو قچالگیم بولم شنچه ایزلگانی یه تر آخر کیچرین آنه دواست ده گپ کب بولم آتا آنه دواست نالش گیره قزم شنده دار بوچ کیچرین آی قزم مدینه تور دیلم کزم؟ هم اویغان دیگاییم بلا قلیلن کزینگم تور دیمه؟ حاضر اویغاتم آی جان بلا قلیلن نانشتگی کش خامیلن بلا قلیلن چخیلن؟ خوب بولدن بلا قلیلن چای صحب کمسن؟ خوب خوب Thank you.